Bismillahir Rahmanir Rahim. O'tgandir shu yerda to'xtab qoldik. Sifati mushabbahada osonroq, soddaroq va ma'lumotni sal qisqa bo'lsa ham tushunish oson bo'lishi uchun to'xtab qoldik. Keyingi darsga qoldiramiz dedik. Xo'p, sifati mushabbaha bilan ismi fa'ilning farqi nima deyilsa, ayrim fe'llardan ismi fa'ilni yasaymiz, ayrimidan ismi fa'il yasay olmaymiz. Qanday fe'llardan ismi fa'ilni yasaymiz deyilsa, inson o'z irodasi, harakatisi, o'z irodasi va harakati bilan bajara oladigan fe'llardan biz ismi fa'ilni yasaymiz. Masalan, doriba urdi. Doribun uruvchi. Urishlik ish harakatini inson o'z harakati va irodasi bilan qila oladi. Bundan ismi fa'il yasaymiz. Masalan, wasaba sakradi. Ha? Masalan, men sakramoqchi bo'lsam, o'z xohishim va harakatim bilan sakray olaman. Tushunali? Ana endi ayrim fe'llarda esa insonning o'zining xohishi va irodasi bilan bo'lmaydi. Masalan, atisho chanqadi degani. Atishun ismi fa'il yasay olmaymiz. Chanqovchi deb. Ha? Chunki u o'ziga o'zi birdaniga chanqashlik ish harakatini qila olmaydi. Tushunali? Bundan masalan ismi fa'il yasab bo'lmaydi. Yoki fariha xursand bo'ldi. Ha? Xursand bo'luvchi, o'zini o'zi xursand qiluvchi bu inson o'zini qo'lida emas, o'z irodasi bilan bajara olmaydi. Balki bu fariha xursand bo'ldini qandaydir o'ziga yoqadigan ma'lumotni eshitsagina o'shanda xursandchilik ish harakati unda o'zida paydo bo'ladi. Ha? Ya'ni o'z irodasi va harakatsiz paydo bo'ladi. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bir fe'lni inson o'z harakati irodasi bilan bajara olsa, undan ism fa'il yasaymiz. Ana endi bir fe'lni insonni o'zini qo'li va irodasida bo'lmasa, undan sifati mushabbaha yasaladi. Masalan, vadirun bu yerda kir bo'lgan odam. Biror narsani yo'qib qolgan odam. Bu inson o'zini o'zi kir qilmaydi-ku, to'g'rimi? Oshxonada o'tib ketyapti, masalan, bir narsa ish qilyapti, yog' tushib ketdi. Ko'ylagiga, deylik, bu o'zini ixtiyorida emas edi. O'zini o'zi kir qilmadi, o'zini o'zi yog' qilmadi. Tushunali? Demak, boshqa fe'llarni ham oladigan bo'lsak, hazina xafa bo'ldi. Masalan, bundan ismi fa'il yasay olmaymiz. Chunki inson o'zini o'zi xafa qilmaydi, balki biron bir g'am tashvishli xabarni eshitganda yoki ko'rganda, ana shunda u o'zida paydo bo'ladi. O'zi ana shu xafagarchilik ish harakatini o'zidan o'z irodasi, o'z harakati bilan bajara olmaydi. Hazinun, xafa bo'lgan deb ma'no beriladi. Tushunali? Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bir fe'l keldi, inson uni o'z irodasi va harakati bilan bajarsa, uni ismi fa'il yasay olamiz o'sha fe'ldan. Ana endi bir fe'l keldi, uni inson o'z harakati va irodasi bilan bajara olmasa, undan nima qilamiz? Undan sifati mushabbahani yasaymiz. Xo'p, davom etamiz. Miqdorun mana ismi olat, avdori ismi tavzil. Bu bobni muzoriyning ayni yoki lomi barobarinda xurufi harfdan biror harfi bo'lsa, vovi hazf qilinadi. Vodiro ya udoruda nima qilamiz? Buni o'tganmiz. Ya'ni aytibdilarki, bu bobni muzoriyning ayni yoki lomi barobarida dotro barobarinda xurufi harfdan biror harf bo'lsa, vovni hazf qilinadi. Vodiro ya udoruga o'xshashdir. Xo'p, keyingisi. Ya'ni mana bu yerda vodiro ya udoruda biz nima qilmaymiz? Vovni hazf qilmaymiz. Tushunali? Chunki ayni lomi barobarida xurufi halq, halqum harflardan birontasi kelmadi. Shuning uchun hazf qilmaymiz. Tushunali? Buni o'tganmiz. Wasi'a yasa'u. Bo'ladi. Bu yerda xo'p. Buni mastari sa'atun wus'an yoki sa'atan wus'an bo'ladi. Ya'ni keng bo'lmoq degan ma'nosida. Lekin yasa'uda vovni hazf qilamiz. Nega? Chunki bu yerda lomi barobarida yasa'u yausa'u, lomi barobarida xurufi halqum keldi. Harfi muzorat bilan kasra taqdiri orasiga kelgani uchun sa'atan bo'ldi. Ma'nosi kengayish va sig'ish va sig'dirmoq. Mana bu yerda mastarni beribdilar. Xo'p, wasi'a yasa'u bo'ladi. Mana bu yerda harakatini qo'yaylik. Kisal alishib ketib qoldi. Yasa'uda vovni hazf qildik. O'zi yausa'u bo'lgan. Chunki halqum harflari keldi. Ayn, lomi barobarida. Ayn, harqum harflaridan. Shunda nima qildik? Vovni olib tashladik. Si'atdan bu yerda kengayish, keng bo'lmoq degan ma'nosi bor. Xo'p.
Vasi'a yasa'u vasi'un mawsu'un lam yasa' la yasa'u sa' li yasa' la tasa' mi sa'un mawsi'un awsa'u mi sa'un asada qanday bo'lgan? Mi sa'un bo'lgan. Buni qoidasini o'tdik. Keng bo'ldi, bepoyon bo'ldi. Xo'p. Hukm va sarfda vada'a yad'u kabidir. Bu qiyinchilik tug'dirmaydi. Bu bobni misol yosiga misol ya'isa ya'asu ya'san ya'satan bo'lib ma'nosi umidi kesilmoq. Tushunali ya'isa ya'isa ya'isu qilib tuslab ketaveramiz. Bu yerda mana tafsil akmalini ko'rib olamiz. Vadora yadaru vasi'ala berilgan mana. Shularni ko'rib olamiz. Hop, mana hammasi berilgan. Ya'usu. Ya'isa ya'asu ya'isun may'usun. Ya'usun mana bu yerda. Ya'ni bunda sifati mushabbaha yasalar ekan. Umidi uzilmoq. Ismi maf'ul may'usun umidi uzilgan. Mana sifati mushabbaha. Ismi fa'il yo'q. Mi'asun qabul qilamiz. Ismi holatda ay'asu ismi tavzi, tasrifda yasaro yaysiru kabi. Bo'ldi. Yasaro yaysirun yaxshilab o'zlashtirib olgan bo'lsak, bu qiyinchilik tug'dirmaydi. Bu bobning ajafa voviga misol, buni keyingi darsda o'tamiz. Vallohu a'lamu bis-savob.